Xitoy nima uchun biznesda ham, sportda ham oldinlab ketgan? Sababi buni bolalarni bog'cha davridanoq уже olimpiadaga shug'ullanadigan darajada ishlatar ekan. Xayoli joyidami? Masalan, men hayotda bu fikrga qo'shilmayman. Bog'cha opalari tinmas ekan, ey tavba. 24 soat mana bolalarga sportni o'rgatar ekan, hamma narsa miyasi singdirmagancha qo'ymas ekan. Men masalan qo'shilmayman-da, bolani o'zini davri bo'ladi-da. Jalpayib yotadigan davrda mazza qilib yotish kerak. Bog'chaga nima uchun boradi? Mazza qilib uxlash uchun boradi-da. Ertalab soat 8 dan kechki soat 5 gacha stoldan qimirlamay o'tirib televizordan синий traktordagi ranglarni jotlagan bola bizlarda bog'chapani eng suyukli bolasi hisoblanamiz. Bu nima ahvol? Jirt-jirt u yoqqa choptirib, jirt-jirt bu yoqqa choptirib, bog'cha opalar ham tinmay chopgandan 90 ga olmishib ozib ketibdi. Bizga o'xshagan loppa-loppa bog'cha opalar yo'q bularda, hayronlar qoldi. Eng osoni o'tqizib stolda o'tirishni o'rgatish eng osoniki. Bu nima qiladi bular? Mana shunaqa o'tirishni o'rgatsa, butun nima mana bizga o'xshab o'tirib, quruq gapni berib yuraveramiz. To'g'rida, bola charchab qoladi, miyasi charchab qoladi degan fikr miyamizga singib ketgandan beri miyamizni ishlatmay avaylab olib o'tiribmiz. Qachon ishlatamiz o'zi bu miyani? Kommentga yozib qo'yamiz, laykni bosib qo'yamiz.